Shahardagi eng крутой lokatsiyalardan birisi 4-mikrorayondamiz. Короче, bu yon tarafda stadion Dasaf. Mana 5 этаж дом lar. Bu yoqda esa Titanic dom ham uzun дом, Ulug'bek maktab, Lomonosov maktablar joylashgan. Shu yerda 5 этаж дом ni 3-этаж ida. Zo'r этаж. 94 metr kvadrat bo'lgan 4 xona. Bundan tashqari 6 metrlik balkon ham bor. Uyni holatini bir qator ko'ramiz. Narxlarni aytib o'taman. 495 million so'm pul, o'zbek pulida. Egalarining telefon nomerini qoldiramiz. Egalari bilan o'zingiz narx navosini bemalol gaplashib olaverasiz. Uchinchi этаж dan chiqdik. Bu yerlarda har этаж da ikkitadan kvartira bo'ladi. Bizlar sizga sotchakimiz ish kvartira. Bu yerlarning zo'r yeri koridori keng olingan. Bemalol прихожий sig'dirilsa ketaveradi. Undan bo'laversin deb, bu yoqdan boshlaymiz. Aylangan esa hojatxonasi. Poni tayyor, kafeldan chiqqan, oyoq kiyimdan to потолок gacha. Bu yoqda esa ko'pchilik biladi, bu yerda oshxona bo'lar edi. 4-mikrorayonda yashaganlar, kelganda biladi. Lekin bu yerning oshxonasini ko'pchilik qatori balkonga chiqarilgan и shuni o'zida kattagina joy bor. Bemalol o'tirib, yeb ichib ketaverasiz. Oynalar, jalyuzi, aynalar qo'yilgan и devorlari fon bo'lgan. Aytgancha, g'ollari qoladi. Bu yer esa холодильник, kir mashina uchun joy qilib ketilgan. Yana o'ngdan bo'lsin deb birinchi zalni ko'rib chiqamiz. Zaldagi pardalar qoladi, devorlar fon, oyoq kiyimdagi g'olilar ham qoladi shuni o'zida siza. Lyustra nima deydi? Yetami? Bu yoqda esa ikkinchi zalga o'tamiz, lekin bu yer спальня qilib qo'yilgan. Zal etib foydalansangiz ham bo'laveradi. Bu yer ham oddiy fon, devorlar, lyustralar, pardalar zo'ridan qistirilgan, oynalar esa akfa qo'yilgan. Bu yoqda bo'lsa uchinchi xonasi. Bu yer devor обой, oyoq kiyimni g'ollari nima deydi? Lyustra yarashgan, yetam. Albatta fikringizni kommentariyada yozib ketasiz degan umiddamiz. Bu yoqda to'rtinchi xona. Bu yerni tushirib bilamiz, bolalar uxlayapti ekan bu yerda. 3,5 4,5 размер i bu yerni. Bu esa boni. Bu yer ham oddiy ko'rib turganingizdek kafel. Uy ish qatuv orqali qizdiriladi. Bu yerda umumiy isitishdan uzilib alohida o'zi uchun isitish qilib qo'yilgan. Bir like bosib, 4-mikrorayondan joy so'rab bergan tanishlar обязательно yorib qo'ying.